Bilasizmi, hozirgi kunda O'zbekistonda trading bilan shug'ullanayotgan insonlarning eng katta xatosi bu o'zligi qilayotgan analiz orqali to'g'ri savdo amalga oshira olmayotgani va bu muammo har 10 ta traderdan 9 tasida uchramoqda. Va bu muammoga sizlarga yechim topdik. Bu muammoni o'qing va o'rganing strategiyasi orqali hal qilishingiz mumkin. Va har bir insonda o'qing va o'rganing strategiyasi nimaga kerak degan savol tug'ilishi tabiiy hol. Bu strategiya orqali sizlarda hozirgi kecha kunduzda yuzaga kelayotgan muammolarni bemalol to'g'irlay olasizlar va nafaqat 0.01 lotda emaslik, balki 1 lotgacha bo'lgan bitimlarni ochish va u bitimlarni muvaffaqiyatli, ya'ni daromad bilan yopish imkoniyatini qo'lga kiritasizlar o'rtoqlar. Kelinglar endi o'qing va o'rganing strategiyasini sizlarga mohiyatini tushuntirib beraman. Bilasizmi, hozirgi kecha kunduzda O'zbekistondagi juda ham ko'p traderlarga bitta narsa, disiplina, ya'ni tartib intizom yetishmaydi. Va bu tartib intizomni qanday qilib inson o'zida shakllantirishi mumkin? Va bu tartib intizomni shakllantirish va uni mukammal qilish juda ham qiyin hisoblanadi. Shu sababdan shu strategiya orqali sizlarga eng oson yo'lini ko'rsatamiz. Va bu strategiyani qanday qilib to'g'ri qo'llashni sizlarga tilida misol qilib ko'rsatib beramiz. Misol uchun kanalga tilla bo'yicha signalli analiz keldi. Misol kanalimizga tillaga buy kiringlar degan signal yuborildi va ko'rib turganingizdek bu yerda ikkita kirish zonasi berilgan. Birinchisi 3555, ikkinchisi 3550. Va hamida savol tug'iladi. Qaysi narxdan kirsam bo'ladi? Va men sizlarga javob o'laroq aytishim mumkin, har ikki narxdan biz savdoga kirishimiz mumkin. Bu degani bizda ikkita imkoniyat. Misol uchun, birinchi bu bitim. Bitimni yozib qo'yilgan. Birinchi bitimimiz 3555 ga narx keldi va biz birinchi savdoni amalga oshirdik, ya'ni savdoni ochdik. Va bu yerda biz take profit, ya'ni foydani chegarasini 3560 ga qo'yamiz. Bunda mana ko'rib turganingizdek 50 pips yozib qo'yilgan. 50 pips, ya'ni pips juda ham ko'p insonlar tushunmasligi mumkin. Pips 10 pips bu 1 punkt, ya'ni tillani 1 dollarga ko'tarilishi yoki pastga tushishi bu 10 pips tashkil qiladi. Kimdirlar buni 1 punkt deb ataydi, tushundinglar? 1 punkt ko'tarilsa bu 10 pips ko'tarildi. 1 dollarga narxi tushsa bu 10 pips pastga tushdi. Masalan, 3556 dollar bo'lsa tillarning narxi, bu degani 10 pipsga tilla qimmatlashdi yoki 1 punktga tilla qimmatlashdi. Agar tushsa aksincha arzonlashdi. Do'stlar, ko'rib turganingizdek, take profitimiz 3560 ga qo'yildi, 3560 dollarga va bu 50 pipsni tashkil qilyapti. Stop lossimiz 3545 dollar narxga qo'yildi. Bu 100 pipsni tashkil qilyapti. Hamma savol tug'ilishi mumkin. Deylik, take profit foyda kam, lekin zarar ko'p degan. Bu tabiiy albatta. Endi shoshmasdan turamiz, sizlarga ikkinchi misolni ko'rsatamiz. Agarda tillaning narxi tepaga emas, ya'ni 3560 tarafga qarab emasda, navrot pastga qarab yuradigan bo'lsa, u holda bizda yana ikkinchi kirish nuqtamiz bor, ya'ni 3550 narx. Va 3550 narxdan biz yana bitta bitim ochamiz. Va bu bitimni take profit, ya'ni daromad chegarasini 3555 narxga qo'yamiz. Va bu yerda ham ko'rib turganingizdek take profitimiz 50 pipsni tashkil qilyapti yoki 5 punktni. Va stop loss'i xuddi birinchi bitim kabi, deylik, birinchi bitimimizni ko'rib tursiz 3545 ga stop loss qo'yganmiz. Ikkinchi bitimimizni ham stop lossini, ya'ni zarar chegarasini 3545 dollar narxga qo'yamiz. Va ikkinchi bitimimizdagi zarar 50 pipsni tashkil qilyapti. Chunki biz bu yerda 3550 dollar narxdan kirganmiz do'stlar. Va yana bitta bitim qo'shamiz. Xuddi shu narxdan, ya'ni 3550 narxdan biz 3-bitimni ochamiz. Va ko'rib turganingizdek take profit va stop lossini xuddi ikkinchi bitimga qanday take profit va stop loss qo'ygan bo'lsak, 3-bitimimizga ham xuddi shunaqa take profit va stop loss o'rnatamiz o'rtoqlar. Va o'rtoqlar, xuddi shu usulda sizlar
tartib intizom bilan ishlaydigan bo'lsanglar, sizlarga 99.9% biza garant beramiz. Oyga, kunni emas, har oyi sizlar daromad bilan yopasizlar o'rtoqlar. Va buni afzallik tomonlari endi sizlarga tushuntirib beraman. Nimaga bunaqa tarzda ishlash kerak? Do'stlar, mana tasavvur qiling. Agarda siz $3555 narxdan bitimga kirdingiz, ya'ni birinchi bitimimizni ochdik va bu hozirgi bize berayotgan signallarimizga qaraganda, statistikaga qaraganda 80% holatda $3560, ya'ni 50 pips daromad beryapti o'rtoqlar. Ya'ni misol deylik 100 ta biza sizlarga signal yuboradigan bo'lsak va sizlar birinchi ko'rsatilgan zonadan bitta bitim ochadigan bo'lsanglar, shu 100 tadan 80 ta signal take profit bilan tugayapti, ya'ni daromad olyapti. Va o'rtoqlar 20% holatdagina, ya'ni 100 tadan 20 ta bizani yuborayotgan signal va analizlarimizni ikkinchi ko'rsatilgan zonaga kelyapti o'rtoqlar. Va ko'rib turganingizdek, sizlar har qanaqasiga bu joyda daromad ko'rasizlar. Va o'rtoqlar, agarda misol uchun o'zingizlar uyingizda kalkulyatorlarni yoqib hisob kitob qilib ko'radigan bo'lsanglar, bizda zarar va foyda bir xil hajmni tashkil qilyapti. Masalan deylik, sizlarga tushuntirib beradigan bo'lsam, $3555 narxdan biz birinchi bitimimizni ochdik va narx take profitga emasdi, naborot pastga qarab yurdi. Masalan deylik, ikkinchi narxga keldi, $3550 narxga keldi va biz bu narxdan ikkinchi bitimimizni ochdik. Uchinchi bitimimizni ochdik va barchasini stop lossini $3545 narxga qo'ydik o'rtoqlar. Va agarda biz shu joyda 0.01 lot bilan harakat amalga oshiradigan bo'lsak, bizda shu 3 ta bitimimizni zarari bunda 100 pips 50 bo'lsa, общий 200 pips tashkil qilyapti. Agarda biz 0.01 lot bilan hisoblaydigan bo'lsak, bu $20 zarar. Kelinglar endi sizlar bilan daromadni hisoblaymiz. Agarda bizani birinchi bitimimizni, ya'ni $3555 narxdan ochilgan bitim take profit uradigan bo'lsa, bu 0.01 lotda ochilgan bitim uchun $5 daromad bo'ladi o'rtoqlar. Agarda narx pastga qarab yuradigan bo'lsa va bu yerdan ikkinchi ko'rsatilgan kirish nuqtasidan biz yana ikkita bitim qo'shadigan bo'lsak, o'rtoqlar, bitimimizni deylik 3555, ya'ni take profitgacha kutadigan bo'lsak, bu ikkita bitimimizni daromadi $10, ya'ni 100 pips tashkil qiladi. Bu ikkita bitimimizni daromadi 100 pips tashkil qiladi. 0.01 lotda agarda biz hisoblaydigan bo'lsak, foyda daromad $10 va umumiy agarda narxgacha, ya'ni take profitgacha biz uchala bitimimizni kutadigan bo'lsak, o'rtoqlar, bu daromadimizni yanada oshiradi. Ya'ni bizani daromadimiz bo'ladi 250 pips. Bu 0.01 lotda hisoblaganda $25 daromad tashkil qiladi. Do'stlar, ana endi sizlar bilan aytib o'tgan jadval haqida gaplashamiz. Tasavvur qiling. Sizning depozitingizda $150 pul bor va $150 ga siz 0.01 lotda bitim ochasiz. Bunda take profit, agarda sizning bitimlaringiz take profit uradigan bo'lsa, siz $15 daromad ko'rasiz. Va aksincha sizning bitimlaringiz stop loss uradigan bo'lsa, ya'ni zarar bilan yopiladigan bo'lsa, siz bunda $15 zarar ko'rgan bo'lasiz. O'rtoqlar, ana endi sizlarga misol tariqasida ko'rsatib o'taman. Tasavvur qiling, bizda ikkita zona berildi, 3555 va 3550. Siz 3555 narxdan birinchi bitimni ochdingiz, 0.01 lotda. Va bunda siz take profitni $3560 narxga o'rnatasiz. Stop loss esa avtomatik tarzda $3545 narxga o'rnatiladi. Va do'stlar, agarda narx $3550 ga keladigan bo'lsa, biz darhol ikkinchi kirish nuqtani, ya'ni ikkinchi bitimni ochamiz. Bu ham 0.01 lotda ochiladi. Va bunda ham
zarar chegarasi, ya'ni stop loss 3545 dollar narxga qo'yiladi va take profit 3560 dollar narxga qo'yiladi. Endi sizga oddiy hisob kitob qilib ko'rsatib beraman. 001 da bitim ochilindi. 3555 dollar narxdan birinchi bitimimiz, ikkinchi bitimimiz 3550 dollar narxdan ochildi. Misol uchun har ikkala bitim agarda take profit uradigan bo'lsa, ya'ni 3560 dollar narxga boradigan bo'lsa, bizda umumiy hisobda 15 dollar daromad bo'ladi. Agarda biz stop loss oladigan bo'lsak, ya'ni stop loss uradigan bo'lsa, bitim u holda zarar ham 15 dollar bo'ladi. Va depozitingiz oshgan sari siz lotlarni ham ko'tarib ketsangiz bo'ladi. Ya'ni 150 dollarlik depozit, 150 dollarlik depozit, masalan 300 dollar bo'ldi, avtomatim lot 002 ga o'zgaradi va bunda xuddi shu narxlardan kirish orqali kelib chiqqan hisob kitob sizlarga ko'rsatyapmiz. Va bunda zarar ham, foyda ham bir xil, ya'ni 30 dollarni tashkil qilyapti. Va depozit deylik 300 dollardan 600 dollarga ko'tarildi va avtomatim lotingiz 004 ga o'tadi o'rtoqlar. Va ko'rib turganingizdek, bunda foyda ham, ya'ni daromad ham, zarar ham 60 dollarni tashkil etyapti. Biz sizlarga mana bu ikkita kirish nuqtasida misol tariqasida ko'rsatib beryapmiz o'rtoqlar. Va agarda 600 dollardan depozit 1200 dollarga ko'tariladigan bo'lsa, mana avtomatim lot 008 ga o'tyapti va bunda daromad 120, zarar ham 120 bo'lyapti o'rtoqlar. Va bunda e'tibor berayotgan bo'lsangiz do'stlar, depozitimiz oshgan sari, ya'ni 2x bo'lgan sari bizani lotlarimiz ham 2x bo'lib ketyapti o'rtoqlar. Agarda sizlar xuddi shu hisob kitob bo'yicha savdo amalga oshiradigan bo'lsanglar, sizlarni ishontirib aytamiz o'rtoqlar, har oyi 99.9% deylik garant bilan daromadda yopasizlar o'rtoqlar. Bu narsani biz o'zimizdan o'zimiz chiqib aytmayapmiz. Bu strategiya bo'yicha biz o'zimizni 2 oydan beri ishlab kelyapmiz. Va shu strategiya orqali biz daromad plus natija ko'rayotganimiz uchun bu strategiyani sizlar bilan o'rtoqlashyapmiz o'rtoqlar. Va ko'rib turganingizdek o'rtoqlar, 150 dollarlik depozitda agarda biz xuddi shu ko'rsatilgan hisob kitob bo'yicha ishlaydigan bo'lsak, bizda 10 ta shans bor o'rtoqlar. 10 ta shans. O'ylayapsizlar, deylik 10 marta agarda sizlar stop loss oladigan bo'lsanglar, sizlarning depozitinglar 0 ga aylanadi. Agarda biz tartib intizom orqali ishlaydigan bo'lsak, bu hodisani bo'lishi почти 0 ga teng. Chunki biz bir kunda deylik 2 ta yoki 3 ta signal yubordik. Agarda birinchi yuborgan signalimizni stop loss bilan yakun topadigan bo'lsa, biz shu kunning o'zida ishni to'xtatamiz va deylik bunaqa variantlar, bunaqa holatlar kuzatilmadi o'rtoqlar. Shu uchun deylik botda biz juda ham ko'paytiryapmiz o'zimizga shans o'rtoqlar. Shu sababdan xuddi shu hisob kitob bo'yicha barchalarga ishlashni maslahat beraman o'rtoqlar. Shu hisob kitobdan chiqmaydi. O'rtoqlar, hozirgi kecha kunduzda juda ham ko'p insonlarni qiynayotgan bitta muammo bu kapital, ya'ni finans bilan bo'layotgan muammolar именно O'zbekistonda. Chunki har 10 ta odamdan 8 ta 9 tasi kredit bilan yashayapti. Harakat qilyapti kreditini yopish uchun. Undan plus orttirmoqchi bo'lyapti, deylik, oilasini, ro'zg'orini qimillatish uchun, bolalarini обеспечивать qilish uchun. Va shu sababdan juda ham ko'p insonlar, davlatchida ishlaydigan insonlar bo'lsin, xud bozorda ishlaydigan insonlar bo'lsin, e'tibor berayotgan bo'lsanglar, taksichilik bilan shug'ullanyapti. Nimagaki shu etib sanab o'tayotgan narsalarni qilish uchun. Farzandim yaxshi yashasin deydi, yaxshi yesin deydi, yaxshi maktabda o'qisin, yaxshi kiyim kiysin deydi. Bu hammada bor holat, chunki oila birinchi o'rinda hammamizda. Agarda misol deylik, biz bu narsalarni nimaga ko'rsatyapmiz? Misol deylik, o'rganinglar, qilinglar, ishlaylar o'rtoqlar, qo'shimcha daromad keladigan deylik kanallarni yaratinglar o'rtoqlar, ya'ni sozdat qilinglar.
va shu orqali sizlar misol deylik finansiy svoboda degan narsaga chiqishinglar mumkin. Va chetga nazar tashlaydigan bo'lsak, deylik g'arb mamlakatlariga, misol sharq mamlakatlariga qaraydigan bo'lsak, juda ham ko'p insonlar imенно shu finance, ya'ni financial sohalar orqali ketgan. Ya'ni aksiyalar bilan shug'ullanadi, investitsiya qiladi qanaqadir kompaniyalarga, deylik trade qilishadi, kriptovalyutalarga investitsiya qilishadi. Xullas, investitsiya sohasiga juda ham katta e'tibor qaratishadi. Nimagaki ular juda ham yaxshi bilishadi. Bu eng zo'r qo'shimcha daromad qilish va pulni ko'paytirish yo'li o'rtoqlar. Pul o'zingizlarning nazoratingizda bo'ladi. O'rganasizlar, o'qiysizlar, qo'shimcha bir yangi ishni sizlar o'zingizlar uchun ochasizlar o'rtoqlar. Aytadiku, aqlli insonlarni ishlatish orqali pul ishlab topadi. Daholar pulini ishlatish orqali pul ishlab topadi. Ya'ni pulni pulga urishtirishni o'rganish kerak o'rtoqlar. Va lekin bu narsa his tuyg'ular deylik, prosta o'ylamasdan, netmasdan qaror qabul qilish orqali bo'lsa, sizlar albatta pul yo'qotasizlar. Bu narsa hisob-kitoblar orqali bo'lishi kerak. Bu narsa deylik, his tuyg'ularga berilib, qaror qabul qilish orqali bo'lmaydi. Sovuqqonlik bilan qaror qabul qilish orqali bo'ladi. Albatta bu narsani ham, ya'ni finansiy gрамотность degan o'zi alohida bitta fan bor. Buni o'rganish kerak. Sizlar o'rganib, vaqtinglarni ketkazmanglar deb sizlarga mana oddiy sodda strategiya haqida gaplashdik, sizlarga o'rgatyapmiz. Shu narsani sizlar o'zingizlarning hayotingizga olib kiradigan bo'lsanglar, inshaalloh yaxshi bo'ladi, qo'shimcha daromad ishlab topasizlar o'rtoqlar. Hammaga omad. Avvalambor natija beradigan bandasi emas o'rtoqlar, biz faqat sababchisi bo'lamiz. Agarda sizlar ham shu ko'rsatilgan bilimlar orqali natija qiladigan bo'lsanglar, prosta duo qilib qo'ysanglar bo'ldi o'rtoqlar. Bularning barchasini sizlarga bepulga taqdim etamiz. Foydalaninglar, o'zingizlarni deylik qo'shimcha daromadinglarni yaratinglar o'rtoqlar va deylik baraka topsanglar, xursand bo'lsanglar, biz shundan xursandmiz. Hammaga omad.